oksidlanish daraja 24 to'rtinchi test qaysi javobdagi zarrachalarda fosforning oksidlanish darajasi bir xil a variantga qaraymiz fosfat anioni PO4 3-. bunda fosfor plyus besh bo'ladi fosfor uch xlorid p xlor uch bunda fosfor plus uch xlor minus demak to'g'ri kelmadi fosfit kislota H3 PO o demak uch strukturasi fosfat kislota ikki asosli kislota fosfit kislota ikki asosli kislota bitta vodorod to'g'ridan to'g'ri doğrud fosforga bog'langan plyus to'rt oksidlanish darajasi deb aytishimiz mumkin chunki mana bu 4 ta kislorod bilan bog'langanda kislorod elektronlarni fosfordan tortadi o'z tomonga vodorod esa fosfor bilan deyarli bir xil oksidlanish darajaga ega o'sha uchun elektron siljimaydi demak buni plus to'rt deyishimiz mumkin a variant to'g'ri kelmadi bir xil emas b variant fosfat kislota H3 po 4 plyus besh bo'ladi fosfat kislotada fosfat anionda ham kislotada ham fosfat bo'lgani huda plyus besh bo'ladi fosfor har doim natriy fosfit natriy ikki h po4 demak plyus to'rt bo'ladi bu yerda xuddi mana fasfit ionidagide demak fosfor 3 oksidi p 2 o 3 plyus uch, uch bo'ladi fosfor minus ikki bo'ladi kislorod bu ham to'g'ri kelmadi s variant fosfit anioni demak fosfit anioni po3 sh 3 2 minus ikki minus demak bu yerda plus 4 fosfor uch xlorid p xlor uch plyus uch fosfor minus xlor fosfor uch oksidi p 2 o 3 plus 3 demak fosfor minus fosfor 2 kislorod bu ham demak to'g'ri kelmadi d variantga qaraymiz fosfor uch oksidi demek. p 2 o 3 plus uch fosfor bo'ladi minus ikki kislorod natriy fosfit demek. natriy 2 H po 4 demek bu yerda plus p 3 Plus 4 bo'ladi fosfin p sh uch budak deyarli nol bo'ladi demek bir de doğru cevap yok.